Hozir 12 qavatdamiz. Bir ko'rsatuvchi, eshittiruvchi qo'ymoqchiman. Mana bu elektrik mototsikl. Shunaqa ko'rinishda. Mana bu uyda egasiniki. Juda ham qiziqqanman, juda ham yoqqan, chunki mana bu yerda batareykaga maxsus joyi bor. O'sha maxsus batareykani olib, uyga kirib, oddiy o'sha 220 voltlik tokka zaryadkaga qo'yib qo'yadi va ertalab olib chiqib qo'yib. Demak, buni mototsikl deymizmi? Qo'yib, demak, ishga qarab ketaveradi. Bitta zaryadka 50 kilometrga yetadi. 50 kilometrga borib kelishadi. Ishxonaga bemalol borib, kechqurun qaytib kelishga bemalol yetsa kerak. Endi 20 kilometr, 25 kilometrlik uzoqlikda turgan ishxonaga ham demak borib kelsa bo'ladi. Shunaqa. Qishda ham shunday qo'l qoplardan maxsus sovuq o'tib ketmaslik uchun oddiy. Bu yerda kichkina 2 kishilik elektr mashinalar va mana shunaqa elektr mototsikllar uchun qisqanaqa haydovchilik guvohnomasi so'ralmaydi. Shunday sotib olib haydab ketaveradi. Demak, bitta zaryadkasi 50 km yursa, borib kelsa, bu kichkina mana shu oddiysi ayol kishi haydaydi. Farzandi ham 20-25 atrofida yigit farzandi onasi endi bilmadim olmishlarga kirgan bular yoshini ham bilish qiyinroq yoshroq ko'rinadi bizdan ko'ra. Shuni ayol kishi borib keladi ishiga. 2000 yuan turadi bu bizni puliga 3 millionlarga yaqin pul atrofida sotib oladi. Bemalol. Demak, xohlagan odam sotib olishi mumkinda. Xohlagan odam sotib olib, shuni anovda minib ketaveradi. Pravasiz, anovsiz, mana shu elektr mashina va mototsikllarni rivojlantirish uchun, qo'llab-quvvatlash uchun davlat shunaqa imkoniyat bergan. Bu biz turgan uyni egasi biz mana shunga oyiga 2100 yuan to'lab turamiz kvartirada. Bu demak bir oylik faqatgina bizdan olgan kvartira pulini evaziga shunaqa mototsikl olish mumkin. Har oy bittadan olish mumkin. Liftni bosadi. Hech qanaqa muammosiz. Shu yerga shuni liftga kirib, liftdan pastga tushib, ishiga ketaveradi. Bu biz Tianjin shaharida hozir unchalik ko'p emas, lekin boshqa shaharlarda juda ko'p edi. Jinanda bo'lganmiz, Jinanda juda ham keng tarqalgan. Mana shu 22 qavatlik ko'p qavatli uyda bemalol kelib uyda zaryadka qilib haydab ketishadi. Ekologik toza, arzon va qulay deb o'ylayman. Mana podyezdda ham bir nechalarni ko'rishingiz mumkin. Mana shunday chiqishingiz bilan turma-turi bilan xohlaganingizcha. Mana ovqat dastavkalari yaxshiroq. Mana bundan qancha kerak? Mana bu yerlarda ham ko'rishingiz mumkin. Hammasi elektr tokida ishlaydi, chunki bu juda ham arzonga tushadi. Bunday olganda tekin. Mana valsaftlar. Bu yerda valsaftlarda mana shunaqa anovlarda yurish demak oddiy holat. Hatto oilaviy bo'lib er-xotin, bola kichkina bolalarini ham olib uch kishilashib minib ketaverishgan ko'p guvoh bo'lganman. Bu ham ekologiyaga ham
nima deydi, arzon transport vositasi sifatida rivojlantirishga arzigulik narsa. Harakat qilinglar, sizlar ham ko'proq mana shunaqa transport vositalaridan foydalanib, demak, o'z izog'ingizni yaqin qilishga. E'tiboringiz uchun rahmat, kanalimizga obuna bo'ling. Hattoki musor tashiydigan mototsikllar ham elektrik mototsikl. Shu tez-tez har kuni tozalab ketaverishadi, shuning uchun katta-katta anularga ehtiyoj yo'q. Mashinalarga shunda kichkina-kichkina elektr mototsikllarda tez-tez tozalashadi. Mana bu yerda aynan shu musorchilarga qilingan mana yana bittasi. Ko'rishingiz mumkin. Elektr anosida akkumulyatorda yuradi. Mana u qo'shni podizda ham oldida mana to'p-to'la elektr mototsikllar. Va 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 Porsche Cayenne. Mana elektr mototsikllar kelishyapti. E'tiboringiz uchun rahmat. Kanalimizga obuna bo'ling. Sizlar bilan xayrlashayman, lekin oldimdan chiqib qolyapti degani yana mana batareykasi mana qo'l ushlagich qo'l bilan bemalol ko'tarib ketaverasiz, shuni yechib uyga olib kirib ketib, zarat qilib qo'yib haydab ketaverasiz. Mana undan sal yaxshi krutoyrog'i, mana bu yaxshi krutoyi. Mana ko'p chiqib qolyapti-da, xayrlashganim bilan yana qo'shishimga to'g'ri kelyapti. Mana bunaqa. Buni batareyasi va o'tirg'ich tagida joylashgan. O'tirg'ichning tagida joylashgan akkumulyatori, bu ham zaryadkalik. Ko'proq foydalaningizlar, bu iqtisodga ham, xavfsizlik jihatidan ham hammaga foydali. Xo'sh, do'konga kelish yo'limda yana bor edi. Mana bu elektr mashinalar. Elektr mashinalar shunda turibdi maxsus. Mana boshqa mashinalar bilan turgan joyda alohida F kart deyiladi. Bir marta registratsiya qilinadi telefonda, maxsus kartasi kelib, o'sha kartada bemalol ochib, mana mashina ochiladi, o'sha bemalol kartasini o'qiganda tergan vaqtida kod beradi. Kod bilan ochiladi va xohlagan o'sha registratsiya qilgan odam shuni minib ketaveradi ishi o'zini ishiga va o'zi mana shu mashinalar uchun maxsus tayyorlangan joyga olib kelib qo'yadi. Shunda ko'chada turibdi elektr mashinasi. Arendaga mashina olish deganda bir marta shu registratsiya qilib olsa hujjatlarni oxir keyin nima deydi, qog'ozbozlik qilib o'tirmaydi. Shuni olib haydab ketaveradi xohlagan joyda, mana shunaqa mashinalar turgan joyda. Maxsus kelib QR kod bor. QR kodni skaner qiladi telefoni bilan, programmasini beradi. Pasport danlarini hammasini kirgizib, registratsiya qilib haydab ketaveradi. Mana mana shu yerda QR kod bor. Shu pasport pravasi bor odam, xohlagan odam kirib registratsiya qilib haydab ishlatib ketaveradi. Mana bu yerda ham yana turibdi QR kodlari bilan. Eko elektr mashinasi. Shunaqa qulayliklar bor. Bir marta har doim mashina, demak, shart nimasi bo'lsa, o'sha mingan vaqtingizga pulini to'laysiz. Mana yana bittasi turibdi. Ishlatib ketaverasiz. Mana yana bitta turibdi, zaryad qilingan, tayyor anovda ishlatilishi. Shuni olib tashlab ketaverasiz. Veliklar uchun tayyor joy. Elektr mashinalardan foydalanish uchun shunaqa imkoniyatlar yaratilgan. Mana GoFan, bu boshqa firmaniki. Mana bu ham shunaqa elektr mashinasi. Mana bu ham GoFan, bu ham boshqacha, yonboshida QR kodi turibdi, skaner qilib kodini olib ochib telefonda yuklab ketaverishadi.
Kelajak elektr mashinalariniki endi benzin mashinalari sekin-sekin chiqib ketaveradi. Endi qaysi davlatlarda tezroq, qaysi davlatlarda sekinroq iqtisodiyga qarab, rivojlanishiga qarab oxirgi texnologiyalarga, oxirgi fanitiqlariga harakat qilgan ma'qul. Eski o'tib ketgan texnologiyalarni izini quvgandan ko'ra. Mana yana bitta ko'rishingiz mumkin. Hammasi bu rent. Rentga prokat. Buni olib, buni ketaverasiz. Ya'ni maxsus o'zining joylariga olib qo'yib, darcha ishga ketaman. Ayollar, qizlar elektr mototsikllarni bemalol haydab yurishadi. Oddiy hol. Bu yerda. Mana WhatsApp'da yeliklar oldin ham aytgandim. Shu telefonda skaner qilib ko'r kodni zamok kod bera ochib ketaveradi. 1 soati 1 yuan 1200 so'm. Bizni bunda 1200 so'mga 1 soat minib o'sha manzilingizga borgan ekan shu quflab ketaverasiz. Endi 1 soatga nima deydi, akruglat qilinadi vaqti. 5 minut qaydasangiz ham 1 soatga, 1 soat qaydasangiz ham 1 soatga, 1 soatdan 1 minut o'tsa ham 2 soatga hisoblanadi, o'shanga qarab qaydalanadi. Hatto 1 yuanlarda unchalik ham muammo emas, shuncha hisoblab o'tirmaydi bu yerda ko'pchilik. O'zim qaydagan vaqtim ham hech qachon vaqtiga e'tibor bermaganman. Olib qaydab ketaveramiz. Endi baribir bu yerda ham mana elektr mashinalardan ko'ra benzin mashinalar ko'p. Mana bunaqa, lekin chiqib turadi elektr karlar. Mana shunaqa 2 kishilik elektr karlarga hozirgi kunda pravasiz, mana shunaqa mashinalarga pravasiz haydashga ruxsat berilgan. Shunda sotib olib haydab ketaveradi. Hozircha rivojlansin mana shu elektr energetikasiga mo'jallangan mashinalar deb anoqlayman. Mana bular ham o'sha shunaqa rent prokatga valasaftlar skaner qilib ochib kodini terib olib ketaveradi. Menda ham registratsiya qilganman. Hozir telefonimni bo'lgancha ochib ko'rsata olmayman, chunki zaps qilyapman o'sha telefonimni. Bu 60-80 tezlikda yuradi bunaqa mashinalar. Shuning uchun ham bunga prava majbur shart demasa degan bo'lmasa kerak. Bu yaxshiroq ekan, bundan kichikroq va unchalik zamonaviy bo'lmaganlari ham bor. Aytishlaricha $3000, $2000-$2500 boshlanadiganlari ham bor, juda oddiylar. Elektr mashinasi o'shalarda ham 100 km masofa bosadi. $3000 olinganlariga. $3000 mashina olib yangi elektrichkasi 100 km masofa bossa juda ham yaxshi natija deb o'ylayman. BMW mashinasi juda ham yaxshi natija deb o'ylayman, chunki ishxonaga shahar joylarda bemalol yetadi. Borib kelib, yana uyga kelganda uyingizda oddiy rozetka tokingizdan qo'yib zaryadka qilib, ertasi kuni yana ishga ketsangiz, benzin sotib olishga har kuni shart emas, yoki xavfli bo'lgan gazlardan, metanlardan foydalanishga hojat yo'q. Ana, bu yerda ham elektr mototsikl. Endi mototsikl deyilmasa kerak, skuter deyiladi menda boshqa. Shuqalik ko'p. Bu yerda juda ham ko'plab ko'rishingiz mumkin.